assalomu alaykum 22 yanvar kuni iste'molchilarni energiya resurslari bilan barqaror ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumot beramiz kecha elektr stansiyalari orqali jami 250.3 million kilovat soat rejadagiga nisbatan 6% ko'p elektr energiyasi ishlab chiqarildi buning uchun issiqlik elektr stansiyalarida 44.7 million kubometr tabiiy gaz yigirma ming tonna ko'mir hamda o'n ming tonna mazut yoqildi respublika iste'molchilariga 237 million kilovat soat elektr energiyasi rejalangan nisbatan 3 foiz ko'p yetkazib berildi tabiiy gaz iste'moli bir butun o'ndan million kubometrni tashkil qildi aholi va ijtimoiy soha obyektlarini birinchi navbatda tabiiy gaz bilan ta'minlash hamda quvurlardagi bosimni bir me'yorda tutib turish maqsadida vodiy viloyatlarida metan zapravkalarga kiritilgan cheklovlar bosqichma bosqich yumshatib borilmoqda mazkur hududlardagi metan zapravkalarining ish faoliyati mahalliy hokimliklar tomonidan tasdiqlangan reja grafik asosida yo'lga qo'yilgan kecha mamlakatimizdagi 1224 ta metan zapravka orqali iste'molchilarga 10.5 million kubometr tabiiy gaz sotildi avtomobillarga gaz quyish stantsiyalari orqali 700 tonna suyultirilgan gaz yetkazildi avtobenzin va dizel yonilg'isi aholi hamda iqtisodiyot tarmoqlari ehtiyojini qoplaydigan darajada yetkazib berilmoqda xususan kecha o'zbek neft gaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan mamlakatimizdagi barcha avtomobillarga yonilg'i quyish shaxobchalariga 2573 tonna avtobenzin yetkazildi shuningdek birja savdolariga avtomobillarga yonilg'i quyish shaxobchalarida sotish uchun 3390 tonna avtobenzin ikki ming bir <laughs> yuz yetmish tonna dizel yonilg'isi qo'yilgan bo'lib undan ikki ming besh yuz ellik besh tonna avtobenzin hamda ikki yuz yetmish to'rt tonna dizel yonilg'isi sotildi vazirlik tizimidagi tashkilotlar korxonalarda tuzilgan shtablar yigirma to'rt soatlik navbatchilik rejimi asosida ishlamoqda respublika hududlari bo'ylab elektr tarmoqlari hamda transformator punktlarida yuklamalarning ortishi hisobiga yuzaga kelayotgan nosozliklar tezkor bartaraf etib borilmoqda elektr va gaz ta'minoti korxonalarida tuzilgan maxsus brigadalar tunu kun ishlab tarmoqlarda yuzaga kelayotgan nosozliklarni kechiktirmasdan ta'mirlamoqdalar kecha mamlakatimiz bo'ylab elektr qurilmalarida yuzaga kelgan sakkizta gaz ta'minotida yuzaga kelgan to'qqizta nosozlik bartaraf qilindi xususan soat yettidan yigirma daqiqa o'tganida surxondaryo viloyatidagi obodon past stansiyasida transformatorning besh megavatt quvvat bilan avariyaviy o'tishi tufayli sho'rcha tumanidagi 1300 ta iste'molchi elektr ta'minotidan uzilgan soat o'n birdan yigirma daqiqa o'tganda nosozlik to'liq bartaraf qilinib elektr ta'minoti qayta tiklangan elektr ta'minotidagi uzilishlar yuzasidan energetika vazirligi tizim tashkilotlariga iste'molchilardan 119 ta murojaat kelib tushdi va barchasi maxsus brigadalar tomonidan bartaraf qilindi tabiiy va suyultirilgan gaz ta'minoti bo'yicha kelib tushgan 180 ta murojaat bo'yicha ham tezkor chora tadbirlar olib borildi shu o'rinda iste'molchilardan yana bir marta isitish moslamalariga ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishlarini gaz uskunalaridan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga shuningdek iz gazdan zaharlanishning oldini olish yuzasidan berib borilayotgan tavsiyalarga qat'iy rioya etishlarini iltimos qilib qolamiz hurmatli iste'molchilar elektr energiyasi ta'minoti yuzasidan o'n bir ellik to'rt qisqa raqamiga yoki telegramdagi het admin administratorga gaz ta'minoti yuzasidan o'n bir nol to'rt bir yuz to'rt telefon raqamlariga yoki facebook ijtimoiy tarmog'idagi maxsus guruhga hamda ko'mir ta'minoti yuzasidan yetmish bir ikki yuz qirq to'rt o'ttiz sakkiz yigirma sakkiz yetmish sakkiz bir yuz qirq sakkiz o'ttiz nol uch telefon raqamlariga murojaat qilishingizni so'raymiz e'tiboringiz uchun katta rahmat